Assalamu alaikum suyumli qarindoshlar. Hozir hammalar vatan seg'inishi, ota-ona urug' tuqqan do'st yaron seg'inishidan yuraklar laxt-laxta bo'lib ketdi. Shunlashqa ro'yitimizga azroq bo'lsin, malham bo'lsin deb sizlarga Güzel Makanım namlıq şiirini taqdim qilman. Abduri Mehmetcan Qurban. Anı tuproq, aziz vatanim, sensiz ma'nisiz mening hayotim. Naqshi etsam seni kuylab, tugumas mening isil salimim. Aziz vatanim, güzel makanım, ko'z oldimda güzel cennetim. Sen bo'lg'ashqa sig'inib aslab, umid bilan yashayman doim. Anı tuproq, güzel makanım, shamoldin purayman hidingni doim. Naqshamni ko'klarda doim yangritib, salomni yo'llayman qushlardan doim. Rahmat hammalarga.